Assalomu alaykum. Mening Yurtim telekanalida Markaziy studiya informatsion shousi. Assalomu alaykum. Dasturlarimiz davomida ma'lum qilayotganimiz kabi O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Shanghay hamkorlik tashkilotining navbatdagi sammitida ishtirok etish uchun Tojikistonning Dushanbe shahriga yetib borgandi. U yerda Tojikiston davlat rahbari Imomali Rahmon undan tashqari Eron Islom Respublikasi prezidenti bilan kecha uchrashuv o'tkazilgani haqida ma'lumotlar taqdim etgandik. Bugun ham uchrashuvning yangi tafsilotlari haqida gapirmoqchimiz. Tojikiston Respublikasi prezidenti Imomali Rahmon raisligida o'tgan majlisda Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar yetakchilari, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev, Hindiston Respublikasi bosh vaziri Narendra Modi, Qozog'iston Respublikasi prezidenti Qasim Jomart Toqayev, Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpin, Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Japarov, Pokiston Islom Respublikasi bosh vaziri Imron Xon va Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin ishtirok etdi. Sammit kun tartibiga muvofiq Shanghay hamkorlik tashkilotining o'tgan 20 yildagi faoliyatining asosiy yakunlari hamda ko'p qirrali hamkorlikning istiqboldagi ustuvor vazifalari muhokama qilindi. Shuningdek, Afg'onistonda vujudga kelayotgan vaziyatdan xavotir bildirildi. Mamlakatning yangi hokimiyati bilan muloqotni rivojlantirishning aniq prinsiplari taklif etildi. Davlatimiz rahbari esa ustuvor vazifalarni bayon qildi. Bular Shanghay hamkorlik tashkilotining nufuzi va salohiyatini yanada oshirish, ichki mintaqaviy savdoni rivojlantirish dasturini ishlab chiqish. So'zining yakunida davlatimiz rahbari uchrashuv ishtirokchilarni 2022 yil sentyabr oyida O'zbekistonda o'tadigan Shanghay hamkorlik tashkilotining navbatdagi sammitiga taklif etdi. Shanghay hamkorlik tashkilot doirasidagi uchrashuvlar bo'ladimi yoki xalqaro hamjamiyatni qiziqtirgan va e'tiborini tortgan boshqa uchrashuvlar? Xoh davlat rahbarlarining telefon orqali muloqoti bo'lsin va yoki yuz ko'rishgandagi suhbati, albatta ana shu manzilda ijtimoiy gumanitar, turizm, islohotlar, iqtisodiyot haqida fikr mulohazalar almashinadi. San'at, madaniyat borasidagi fikrlar almashinuvi ham albatta bo'lishi tabiiy. San'at va madaniyat mavzusida gap ketganda navbatdagi mavzu haqida ham gapirishimiz mumkin. Poytaxtimizning adiblar xiyobonida ijodkorlar uchun duel loyihasi e'lon qilingandan xabaringiz bor. Kuni kecha demak final bosqichi bo'lib o'tdi. Umumiy sovrin miqdori 500 million so'm, birinchi o'ringa 25 million so'm qolganlargacha. 67 nafar ishtirokchi bular shahar, tuman va viloyat bosqichidan g'olib bo'lib saralanganlar. Bugun ularning barchasi 4 ta yo'nalishda ijodiy duelga chiqishadi. 67 nafar ishtirokchilar yana saralanib, finalga 8 nafar ishtirokchilargina yetib kelishdi. Hakamlar ishtirokchilarga yo'nalishlar bo'yicha turli vaqt taqsimladilar. Misol uchun tasviriy san'at yo'nalishiga ajratilgan vaqt 5 soat bo'ldi. Mavzu esa tarixiy shaxsni gavdalantirish. To'g'risini aytsam, vaqt juda qisqa edi. Men o'zi 2 soat o'yladim, nima qilishni bilmasdan. Bobo Rahimashrif oshiq bo'lganda, sevganini chizmadim-da, timsol qilib oyga ko'rsatishga harakat qildim. Oy xazon bo'lgan. Shuning uchun mana bu yerda yaproqlar to'kilyapti. Yaproqlar to'kilyapti, ha. Maksimalni juda qattiq tez harakat qildim. Shu darajadagi uchun boshim og'rib, uzr mazam bo'lmay qolish darajasiga shunaqa bog' bordi. Duel ko'rik tanlovi she'riyat, badiiy tarjimonlik, tasviriy san'at hamda nasr yo'nalishlarida o'tkazildi. Ijodkorlarni xolis baholash uchun esa mana shu yo'nalishlarning eng mahoratlilari tanlab olingan. Bu talantlarni, bu istiqbolni baholashni o'zim emas. Bekor Usmon aka aytmadilar, 4 ta o'rin bo'lganda birinchi o'rin 4 tasiga berardim. Chunki hozir 4 tasida yana eng zo'rini tanlash kerak, bu juda qiyin. O'sha muxlislarni o'ziga qo'yib beraman. Chunki bahoni muxlis bergani yaxshi-da. Hozir ana biz she'rlar eshityapmiz, qarsaklarga qarab bilasiz. Demak, kim g'olib bo'lishi. Tanlov uchun ajratilgan mablag' qariyb 1 milliard. G'oliblar uchun mukofot jamg'armasi esa 500 million. Bahs va munozaralar bilan o'tgan ijodiy duelda birinchi o'rin egalariga 25 million topshirilgan bo'lsa, ikkinchi o'rin sohiblari 15 million bilan rag'batlantirildi. 3-chi o'rinni qo'lga kiritganlar 5 million egasi bo'lishdi. Tanlov albatta bizni g'ayratga chorladi. Albatta bu e'tiborlar bizni quvontirdi va albatta kelgusi ishlarda ham bu o'zining ijobiy ta'sirini ko'rsatdi deb o'ylaymiz. 25 million pul mukofoti berildi sizga. Mana shu tanlov yana nimalarni bera oldi? Ustozlarni suhbatini berdi. Motivatsiyalar, qancha yo'l-yo'riqlar. Ustozim Muborak Ishonqulova keldi, onajonim keldi. Shu yerdamilar? Hozir shu yerda. Ammajonim, xolajonim keldi. Ular doimo meni qo'llab-quvvatlaydi. Hamma qarindoshlar shu yerda ekan-a? Shu yerda. Bu tanlov avvalo men uchun katta maktab bo'ldi. Asarlarini yig'lab, asarlardan ta'sirlanib o'qigan yozuvchilarni hayotda uchratish men uchun eng katta baxt. Bu yerdagi olgan tajribam, maktabim menga ancha asqotadi deb o'ylayman. Sevara Ahmadqulova, Maftuna Saydullayeva, Markaziy studiya.
Madaniyat san'atining rivojlanishi, o'qimishli ziyolilarning ko'payishi jamiyat rivoji uchun hissa qo'shadigan eng muhim omil. Agarda jamiyatda 1% ziyoli qatlam ko'payadigan bo'lsa, yalpi ichki mahsulot o'sishi bir necha 10% ga o'sadi degan mutaxassislarning prognozlari bejiz ta'kidlanmagan. Va Qashqadaryodagi vaziyatni gapirish orqali dasturimizni davom ettirmoqchimiz. Ishonamizki, vaziyat o'zgaradi yaxshi tomonga. Gap shundaki, Qashqadaryoda shunday maktab bor, aholi orasida bu maktabni ta'mirlash uchun kapital remontga mablag' ajratilgan, ammo pullar yeb yuborildimi degan gap so'zlar ommalashdi. Lekin jurnalistimiz surishtirganida unday bo'lib chiqmadi. Kichik mablag' ajratilgan, shu mablag' evaziga remont, demak, ta'mirlangan. Ana endi esa nasib qilsa kapital ta'mir uchun mablag' ajratiladi, deyapti mutasaddilar. Maktabdan 11 sentyabr ijtimoiy tarmoqlarda Kitob tuman 54 maktab remonti uchun ajratilgan mablag' qayerga ketdi mavzusida video tarqaldi. Unda tuman xalq ta'lim boshqarmasi rahbari Avlayev e'tiborsizlik qilgani, maktabning tashqi tarafi ta'mirlangan va ichki qismi qolib ketgani ta'kidlangan. Holat yuzasidan tarqalgan videoga oydinlik kiritish uchun tuman markazidan 50 km uzoqlikda joylashgan. Shuningdek, videoda maktab hovlisi chiqindilarga to'la va atrof bakalashklarga qalashib yotganligi aytib o'tilgan. Chiqindilarni bir joyga yig'ib qo'ygandek, uni ichiga biron xil aynaydigan, sasaydigan biron xil chiqindi yo'q edi. Faqat qurilish ishlaridan qolgan mahsulotlari, mana akfa eshik romlardan chiqqan salafanlar, keyin mana u shika turkadan tushgan qumshuvoqlar, keyin mana rotman mahsulotlardan yig'ilgan o'sha chiqindilar bor edi. O'shani aynan olib, maktabda musuriston degan gapi bor. Kechani o'ziga quruvchilarga aytdik. Ikkita mashina yuborib, o'rtirib, tozalab, mana joyini ko'rib turibsizlar o'zlaringiz. Aslida maktab ta'mirlash ishlari uchun qancha mablag' ajratilgan edi? Videoda iddao qilinayotgan pullarni xalq ta'limi boshqarmasi rahbari o'z jig'ildoniga urganmi? Mazkur savollarga quruvchi tashkilot oydinlik kiritdi. 757 million so'm maktabga ajratilgan, smeta hujjatlarida maktabda shu fasad qismi ko'rsatilgan, 331 kvadrat, 120 ta PVX romlari, fasad qismi hamda mana darvoza kirish qismlari blagostroystvo mana burchatgan buzib tashlab o'rniga stajga qo'ydirildi. Keyin maktabdagi ichki remontlar, MDF eshiklar, maktabda ichki pardoz qismlari. Maktab rahbarining aytishicha blogerning menga shaxsiy adovati borligi uchun video tarmoqqa joylangan deb iddao qilmoqda. Yana aniqroq qilib aytsam, o'sha imeni o'sha blogger bilan men mahalla raisi Fuqarolar yig'ini raisi Ziyodulla Mirzayev haqida u yig'ilish bo'lgan ekan, mahallaga yig'ilish bo'lgan ekan. Mana o'shanga haqiqatda aytuvdim. Raisga hamma aybni to'ntarmanglar. Bu ham bir bitta odam. Mana shunoq shunoq deb aytganiga u ma'minan bilmayman, o'chib qolganmi? Atayin uyushtirilgan narsa. Maktab 1987-yilda 784 o'ringa mo'ljallab qurilgan. Hozirgi kunda maktabda 950 nafardan ortiq bola tojik tilida ta'lim oladi. Maktab binosining ichki qismiga kirganimizda haqiqatan ham maktab devorlari nurab, jihozlar yaroqsiz holatga kelib qolganligini guvohi bo'ldik. Maktabda asosiy muammo hovlida to'planib qolgan bir uyum chiqindilar emas, balki yuqorida ta'kidlab o'tilgan muammolar ham bor. Maktab jamoasi aynan mana shundan xafa. Agar blogger zo'r inson bo'lsa edi, mana bu yerga kelib u musurda emas, boshqa muammolarni ko'tarsin. Mana o'zi maktabimizga ichimlik suvi mavjud emas, yo'q, artizan qudug'i. O'shani olib chiqsin, mana global muammo misol, maktab hududiga. Kitob tumani maktablarini ta'mirlash uchun mahalliy byudjetdan joriy yilda 12 milliard pul summasi ajratilgan. Bu mablag'lar ayrim maktablarning umumiy ta'mirlanishi, ayrimlarini esa faqat tashqi va ichki ko'rinishlarini ta'mirlash uchun sarflash nazarda tutilgan. Shuningdek, viloyatdagi xalq ta'lim boshqarmasi 2022 yilda bu maktabni umumiy ta'mirlanish haqida ma'lumot berdi. G'olib Amirov Jamol Nazarov, Markaziy studiya. Dasturimizni xorij maydonida sodir bo'layotgan yangiliklar bilan davom ettirmoqchimiz. AQSh prezidenti Jo Bayden, Avstraliya va Britaniya bosh vazirlari Scott Morrison va Boris Johnson tomonidan mudofaa sohasida 3 tomonlama hamkorlik alyansi tashkil etilishi e'lon qilindi. Baydenning so'zlariga ko'ra, Avstraliya, Britaniya va AQSh hamkorligi davlatlarning 20-asrdagi kabi 21 asrda ham tahdidlarga qarshi birgalikda kurashish qobiliyatini yangilaydi va mustahkamlaydi. Avstraliya bosh vaziri mazkur tashabbusni hamma foyda keltiradigan yanada xavfsiz mintaqani tashkil etish uchun ishlaydigan sheriklik deb atagan. Keyin Tinch okeani mintaqasida barqarorlikka yordam berish maqsadida Avstraliyani oddiy qurol bilan ta'minlangan yadro reaktorli suv osti kemalari bilan ta'minlash yangi hamkorlikning birinchi tashabbusi bo'lishi ta'kidlangan. Shu jumladan yangi alyans tuzilishi natijasida Avstraliya suv osti kemalarini ishlab chiqarish bo'yicha Fransiya bilan imzolangan 40 milliard dollarlik shartnomani bekor qilgan. Fransiya tashqi ishlar vaziri Jan Ledri
degan esa vaziyat yuzasidan AQSh prezidenti Jo Baydenni ayblagan. Uning so'zlariga ko'ra, alyans tuzish orqadan urilgan pichoq bo'lgan hamda Avstraliya bilan o'rnatilgan ishonchli munosabatlar va ishonchga putur yetgan. Fransiyaning janubida kuchli yomg'ir va toshqinlar yuz berdi. Oqibatida Montpellier yaqinida Gard mintaqasi hududlariga zarar yetkazilgan. Yog'ingarchilik natijasida ko'plab shaharlarni suv bosgan. Hukumat ma'lumotiga ko'ra, bir kishi Ren daryosiga tushib ketib, bedarak yo'qolgan. 30 ga yaqin odamni qutqarishga yordam berilgan. Rasmiylar suv toshqinidan so'ng uylar va infratuzilmalarga jiddiy zarar yetkazilgani haqida xabar bergan, biroq jabrlanganlar haqida ma'lumot berilmagan. Buyuk Britaniyaning Kew Gardens nomli qirollik botanika bog'lari eng ko'p o'simlik turlariga ega bog' sifatida yangi rekord o'rnatdi. Kew shahridagi qirollik botanika bog'lari 1759-yilda tashkil etilgan. 2019-yil may holatiga ko'ra, bog'da 16900 nafar noyob o'simlik turi mavjudligi qayd etilgan. Guinnessning rekordlar kitobi ma'lumotlariga ko'ra, bir manzilga jamlangan tirik floraning eng xilma-xil to'plamlarini yig'ish bo'yicha yangi rekord o'rnatilgan. Ma'lum qilinishicha, barcha kolleksiyalarning doimiy zaxiralarini to'ldirish orqali o'simliklar soni yana ortishi kutilmoqda. Euronews sayti joylashtirgan maqolada O'zbekiston butun dunyo bo'ylab tarqalgan madaniy merosni aks ettiruvchi barcha san'at obyektlarini aniqlash, kataloglashtirish va namoyish qilish uchun sayohat boshlagani haqida ma'lumot berilgan. O'zbekiston madaniy merosi jahon to'plamlari deb nomlangan tashabbus 350 ga yaqin olimlarni birlashtirgani hamda Markaziy Osiyo san'atining durdona asari sifatida baholangan ruxsat etilgan yulduzlar tasvirlari qo'lyozmasining birinchi asl nusxasi taqdim etilgani qayd etilgan. Qo'shni mamlakatlarga O'zbekistonning ko'rsatayotgan yordami o'zbek xalqi uchun ham kun kelib yordam bo'lishi mumkin degan mulohazalar o'rtaga tashlangan payt buni to'g'ri qabul qilish joiz, chunki birgina suv iste'moli bilan bog'liq vaziyatni inobatga oladigan bo'lsak, O'zbekistonda foydalaniladigan 80% suv transchegaraviy hududlarga borib taqaladi, ya'ni boshqa hududlardan O'zbekistonga kirish kerak suv. Va bu o'z o'rnida, demak, qo'shni davlatlar bilan ham, ana shu suv olinayotgan mamlakatlar bilan ham do'stona munosabatni davom ettirishga olib keladi, chunki butun dunyoning juda ko'p manzillarida qurg'oqchilik kuzatilyapti. Namangan viloyati misolida ham mavzuni davom ettirmoqchimiz. U yerda qurib borayotgan manzillarni qayta tiklash imkoni bormi degan savol o'rtaga tashlandi. Namangan viloyatida umumiy 9 ta suv ombori bor va ularning aksariyat qismida umumiy suv sig'imining 10%gina suv qolgan xolos. Bu esa ushbu suvdan foydalanilgan aholining xavotirlariga sabab bo'lmoqda, ba'zi bir dehqonlarga esa zarar keltirishga ham ulgurgan. Avvalroq Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumanidagi 4500 gektar ekin maydoniga suv yetkazib beradigan suv ombori qurgani haqida xabar berilgandi. Oradan biroz vaqt o'tib, Chortoq suv ombori ham qurmoqda. Yaqinda esa shu kabi suv saqlash joylarining qurishi viloyatning barcha qismida kuzatilayotgani ma'lum bo'ldi. Mana bu ombor da suv qolmay qurigandan so'ng esa bu yerdagi aholi o'zining qoramollari va qo'ylarining oziqa manbai mavjud maydonga aylantirishgan. Ko'rib turgan ekinlarning bu holatga kelib qurib ketishiga sabab esa suvsizlik, deyapti shu yerlik dehqon. Bu yil avvalo qurg'oqchilik kelganligi sababli suv tanqisligi bilinyapti. Bu asosan mana shu ikkinchi ekin paytida bilinadi. Birinchi ekin paytida bilinmaydi suv tanqisligi bizda. Dehqonlarga zarar yetib, ayniqsa bu bela pastki zonalik uchun suv bor ozmoq. Adir zona nasos sistemadagilar qiynalyapti. Mana ko'rib turibsizlar, o'sha normal holatga kelmadi suv kam bo'lganligi uchun. Ma'lumotlarga ko'ra, ushbu Chortoq suv omboridagi suv oxirgi 78 yildan beri bunday kamayib ketmagan. Hozirgi kunga kelib suv omborida maksimal suv sig'imining 8% suv qolgan xolos. Shunday holatga kelishiga bu yil yog'ingarchilik kam bo'layotganini sabab qilib ko'rsatilmoqda. Ushbu suv omborida suvning kamayishi iyun oylaridan boshlangan. Xudo xolasa, kelasi yil bahor oylarga bu suv omborimizga maksimal suv yig'ishga harakat qilamiz va rejalashtirmoqdamiz. Avvalroq 2021-yil sug'orish mavsumida suv ta'minoti me'yorga nisbatan 25% kam bo'lishi kutilayotgani haqida xabar berilgandi. Lekin Namanganda suv tanqisligi biroz ko'proq kuzatilmoqda. Jamshidbek Ahmadaliyev, Rasulbek Zokirjanov, Markaziy studiya. Suv obi hayot deymiz, suv bo'lmasa hayot mavjud bo'lmas edi degan fikrlar bildiriladi va bunga faktlar ham yetarlicha. Agar inson suv iste'mol qilmaydigan bo'lsa, 3 kun ichida u halokatga yuz tutadi degan fikrlar bejiz aytilmagan. Va sog'lom turmush tarzini tashkil etishda ham ichimlik suvi, toza ichimlik suvi juda ahamiyatli ekanligini hamma yaxshi biladi.
Markaziy studiyada dasturimiz davom etadi. Sport olamida yangiliklar bisyor va ular bilan tanishishimiz mumkin. O'zbek MMA jangchilari nafaqat Markaziy Osiyo, balki jahon miqyosidagi promoushenlarda o'z o'rniga ega bo'lishyapti. Ulardan biri Nursulton Ro'zboyev. Ushbu sportchining faoliyatiga nazar tashlaydigan bo'lsak, turli salbiy va ijobiy holatlar, g'alaba va mag'lubiyatlar, alam va qiyinchiliklar uni bugun kuchli jangchiga aylantirganligiga guvoh bo'lamiz. Va bu hafta studiyamizga mag'lubiyat zarbasiga dosh bera olgan sportchilarni taklif qilyapmiz. Navbatdagi mehmonimiz esa, tushunganingizdek, Nursulton Ro'zboyev. U yaqinda UFC promoushenining o'rta vazn toifasidagi chempioni bo'ldi. O'zim qanday bo'lsam, uni ham shunday ko'raman. Oxirida aldab ketib boshladi birarda. Brev organizatsiyada urushgan bo'yimizda slam usuli bilan yutganimiz bu o'zi MMA tarixida bir 10 yil 15 yil oldin bo'lgan ekan. Shuning uchun katta-katta promoushenlar, saytlar qo'yib reklama bo'lib ketdi hozir. Bitta ikki turishgan bolalar o'zini reklama qilsa bo'ladi. Mengacha reklama shart emas menimcha. Hozir ko'chada rostdan o'zi ko'payib ketdi shu sen menga borsang pichoq tiqadigan bolalar. Menimcha bu narsani sal to'xtatish kerak. Odam o'ldirmasdan pichoq tiqqan odamga kattaroq siroy bersa, menimcha keyin chiqqandan keyin sal o'yladi. Iye, men mana qilsam deydi. Agar mabodo endi xudo ko'rsatmasin odam o'ldirib qo'ysa, bunga balkim undan ham ko'proq qilib siroy bersa, ertaga ko'chada yurgan yoshlar ham boshqalar ham menimcha iye, manaqa bo'lar ekan, kirib ketamiz aka, 10 yil 15 yil umrimiz bekordan ketar ekan deb. Menimcha sal to'xtaydimi deyman. Siz ham darajangizdan, obro'yingizdan foydalanmoqchi bo'lib keladiganlar ko'pmi? Masalan, menga yordam bering deb shundaylarga qanday javob berasiz? Oldinlari yoshlik qilib borib qo'yganmiz. Hozir endi bu narsaning foydasi yo'qligini bilib, shu uydagilarga zararimiz tegmasin deb shu mana shu bitta sportda beg'alva yuraylik deb unaqa narsalar yig'ishtirganman. Prezidentlik saylovlari haqida juda ko'p gapirilyapti. Shuningdek, bunga uchrashuvda qator, demak, kelgusidagi rejalar ma'lum qilindi. Markaziy saylov komissiyasi tomonidan o'tkazilgan bugungi majlis kun tartibidan saylovoldi tashviqoti, xalqaro kuzatuvchi va ommaviy axborot vositalarini akkreditatsiyadan o'tkazish masalalari o'rin oldi. Ko'pchilik tomonidan saylov kuniga oz fursat qoldi. Nega tashviqotda faollik kuzatilmayapti degan savol berilmoqda. Javob esa bu kabi jarayonlarning o'z tartibi va qoidalari mavjud. Saylovoldi tashviqotlari nomzodlarni ro'yxatga olish uchun belgilangan oxirgi kunning ertasidan boshlanishi nazarda tutilgan. Agar ushbu kun 19 sentyabr ekanligini inobatga olsak, demak 20 sentyabrdan binoan saylovoldi tashviqotlariga start beriladi. Ma'lumot uchun tashviqotlar saylov kuniga bir kun qolganida to'xtatiladi. Tashviqotni saylovchilarga bepul yoki imtiyozli shartlarda tovarlar berish, xizmatlar ko'rsatish, shuningdek pul mablag'lari to'lash bilan qo'shib olib borish taqiqlanadi. Noto'g'ri axborotni, shuningdek nomzodlarning shani va qadr-qimmatiga putur yetkazadigan ma'lumotlarni tarqatish ham mumkin emas. Majlisdan so'ng o'tkazilgan matbuot anjumanida esa jurnalistlar mavzu yuzasidan tug'ilgan savollarga mas'ullardan javob olishdi. Mana bugungi berilgan ma'lumotlarga qaraganda jami 962 nafar jurnalistlar akkreditatsiyadan o'tkazilgan va savolim shundan iborat: O'zbekiston hududida ishlash uchun akkreditatsiyadan o'tmagan mahalliy yoki xorijiy ommaviy axborot vositalari yoki bir blogerlar uchun saylovlarda ishtirok uchun akkreditatsiya beriladimi? Bizda ommaviy axborot vositasi emas deb blogerlar. Bloger u bizda uni qonunda kiritilmagan. Shuning uchun blogerlar tadbirga kelishadi, biz raisimiz ham uchrashdi, mana Bahromovga ko'rishdi. Muammo yo'q, lekin akkreditatsiya ommaviy axborot vositalari olishadi, olishyapti. Hech qanday muammo yo'q. Bizda bilasiz, odamlar ko'p kutadi, shu yaqinlashganda tezlashishadi. Shuning uchun bizning taxmin bo'yicha yana bir 700-800 odam akkreditatsiyadan o'tadi va ayniqsa chet ellikler. Kunuz sayti jurnalisti Ilyos Safarovning savoli: saylov kodeksida belgilangan moddaga muvofiq saylovoldi tashviqotini davlat hokimiyati va boshqaruv organlari tomonidan olib borishi taqiqlangani, ammo amalda turli vazirlik va idoralar rasmiy kanallarida bu kabi xabarlar chop etib borilayotgani yuzasidan bo'ldi. Agarda bu holatda bo'ladigan bo'lsa, Markaziy saylov komissiyasi o'z munosabatini bildirib boradi, o'rganib boramiz. Rahmat bu ma'lumotingiz uchun. Biz yana bir marta ta'kidlab o'taman, barcha davlat organlarini, ya'ni mana shu saylov oldi tashviqoti materiallarini joylashtirishga, saylov oldi tashviqoti bilan shug'ullanish uchun to'xtatishi va bu narsani amalga oshirmasligi, ya'ni qat'iyan o'sha saylov kodeksiga rioya qilishga chaqirib qolamiz. Ma'lumot o'rnida ommaviy axborot vositalari saylovoldi tashviqoti davrida bepul ajratiladigan efir vaqti va nashr maydoni doirasida nomzodlarning saylovoldi tashviqoti davrida chiqishlari uchun zarur shart-sharoitlar yaratadi. Yangiliklar dasturlarida va boshqa axborot materiallarida nomzodlarning saylovoldi tadbirlarini yoritishda tenglik prinsipiga rioya etish lozim. Yulduzxon Olimova, Fazliddin Zayniddinov, Navro'z Qushvaqtov, Markaziy studiya uchun.
Markaziy studiya orqali har kuni saxovatpesha insonlarning ko'magiga muhtoj hamyurtlarimiz haqida ma'lumotlar taqdim etilyapti. Ularning hayotida bo'layotgan o'zgarishlarni ular bizga yuborayotgan xabarlardan bilishimiz mumkin. Yaxshilar yordam berib qarzimizdan qutuldik degan xabarlarni eshitgan zahotimiz shu yo'nalishdagi ishlarni yanada davom ettirish haqida fikr uyg'onadi bizda. Faxriddin shirin uyquda bo'lsa-da, tanasidagi dard unga azob berib turaveradi. U ham sog'lom bo'lib, ota-onasining ko'zini quvontirib katta bo'layotgan edi. Lekin xastalik yoshmi, kattami hisoblashmasdan o'z nishini sanchib olaveradi. Faxriddin ham hali 3 yoshga to'lmagan bo'lsa-da, dardlar qo'lida dardiga darmon izlayapti. 1.5 yoshgacha yaxshi katta bo'lib turdi. 1.5 yoshligida to'satdan mazasi qochib, og'lanib qoldi. Banisaga bordik. U yerda jigar tolog'i nihoyatda kattalashib ketibdi deyishdi. Toshkentga olib borib gematologiya markazida tekshirtirib ko'rdik. U yerda balg'izi nimona bir diagnozini qo'yib berishdi. Faqat Hindistonga olib borib operatsiya qilgizish yo'li orqali yaxshi bo'lib ketadi deyishyapti. 30,000 dollar so'rashgan. 30,000 AQSh dollari bo'lsa, go'dakning mitti joni orom olishi mumkin, lekin ota-ona buncha katta miqdordagi mablag'ni qayerdan oladi? Savollarga javob topa olmayotgan ona shuning uchun ham bugun sizga yuzlanmoqda. Mana qorni nihoyatda ishib kattalashib ketgan. Qancha tez olib borsak, shuncha yaxshi deyishgan bizga. Hozirda bu mablag'ni topishda ilojisi bo'lmayapti. Aziz yurtdoshlar, saxovatpesha insonlar, mana shu farzandimda tuzalib ketishi uchun yordam beringlar. Bizdan qaytmasa Allohdan qaytsin, hech kimda farzandi kasal bo'lmasin iloyim. Ona go'dagi uchun jigarining yarmini bermoqchi. Agarda jarrohlik amaliyoti o'z vaqtida Hindiston davlatida amalga oshirilsa, Faxriddin yana yaqinlarining bag'riga sog'lom bo'lib qayta oladi. Bolakayning yana xotirjam orom olishida yordam bering. Kichkina joni azoblanmasin. Motorqulov Nazir Vasilbek Olimov, Markaziy studiya. Navbatdagi vaziyat ham bevosita tibbiyot va undagi xatti-harakatlarga bog'liq. O'tgan dasturlarimiz orqali Sharof Rashidov tuman tibbiyot birlashmasida hamshira kaltaklandi. Sarlavhasi ostida reportaj efirga uzatilgan edi. Kaltaklangan hamshira bugun Samarqanddan tekshiruvlardan o'tib keldi va voqea tafsilotlarini uning o'zidan bilib olamiz. Ularga men hech qanday gap gapirganim yo'q. Siz xodimni kuzatdik. Kuzatayotganimizda ham ular bostirib kirdi qizi. Nozima opamga shunday qo'pol ma'naqa qilib kelaverdi, ustiga bostirib urmoqchi bo'lib. Birinchi chekkada turdim, keyin voy Nozima opa qo'ying. Voy Nozima opa qo'ying deb kelganimcha ham itarvardi. Yo, qizi birinchi tepdimi, ikkilashib keldi oldimga qizi, o'g'li. Qizi itarvardimi, qizi tepdi. U kelib, keyin betimni urib, devorga qarab itarvorgan o'g'li. Yana tepki. Unda keyin yiqilganman. Undan keyin o'zimni bilmayman. Ozoda opaning xonadonida 13 yillik hamkasbini ko'rishga kelgan, o'sha kungi janjalda bevosita ishtirok etgan qolgan hamshiralar va kichik tibbiyot xodimlari ham bor edi. Masalan, meni o'zim shuncha yil ishlagan bo'lsam, yo birovdan shunaqa haqorat eshitaman deb o'ylamagandim. Haqiqatan ham men nima xafa bo'ldim. O'sha yerda 30 yil ishlab mahalla bo'lganiga 15 yil bo'lgandir. 30 yil ishlab nahot bittasi kelib nima bo'lding deb so'ramadi. Mana shunga xafa bo'ldim. Xodimlarning aytishicha qon bosimi yuqori bo'lgan bemor ayol qizining qo'lidan ovqat yeyishini aytadi. Farzandlar esa ichkariga kirishni talab qilishadi. Reanimatsiyada haqiqiy kasallarni oldiga kim kirib ovqat beradi? Qani qayerda bor bu narsa? Xo'p, unga ham mayli shunchalik o'zbekona mayli unaqa qilib kirgizgan bo'lsa, mayli biz shularni ko'ngliga qaragan bo'lsa, bittagina kasalimiz degan bo'lsa, biz aybimiz bo'lsa, lekin uni shunaqa bemorni turib urishini tasavvur qila olmaymiz. U kasal emas u. U kasal emas. Ular biz hamma joyda shunaqa chiqqanmiz deydi. Kaltaklangan hamshira hozir uyida. Vrachlar darhol kasalxonaga yotib davolanishi lozimligini ta'kidlashgan. Tekshiruvga borib keldik. Boshim og'riq qolmayapti. Demertaga tushdim. Bemor ayolning o'g'li onasiga yaxshi qaralmagani uchun tuman ichki ishlar bo'limiga, tibbiyot xodimlari esa prokuraturaga murojaat qilishgan. Holat yuzasidan tekshiruvlar yakunlangach ma'lumot beramiz. Madina Ahmedova, Saidazam Saidaliyev, Markaziy studiya.
Dasturimizni bugun muhokama etilgan mavzularni taqdim etish orqali davom ettirmoqchimiz. Joriy yilning 9-sentyabr kuni Farg'ona shahrida ichki ishlar organlari xodimlarining qonuniy talabiga bo'ysunmay ularga qarshilik ko'rsatish bilan bog'liq holat yuz berdi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi patrul post xizmatining 2 nafar xodimi Farg'ona shahar markaziy dehqon bozorida xizmat olib borayotgan payt piyodalar yo'lakchasida harakatlanayotgan ayollarni jentra rusumli avtomashina turtib o'tib ketadi. Xodimlar ayolga tibbiy yordam ko'rsatish uchun uni shifoxonaga jo'natayotganlarida shu hududda savdogarlik bilan shug'ullanuvchi fuqaro ularning xizmat faoliyatiga noo'rin aralashib, turli xil so'zlar bilan haqorat qiladi. Hatto u xodimlarning qonuniy talabiga bo'ysunmay, qochishga urinib, shu hududdagi go'sht rastalarining biridan oshxona pichog'ini olib, xodimlarning biriga tashlanib, tan jarohati yetkazgan. Shu kuni Qo'qon shahrida ham yuqoridagi kabi holat ro'y berdi. Shaharning Mehnatobod ko'chasida mast holda baqir-chaqir qilib, janjal ko'tarayotgan fuqaroni tartibga chaqirish uchun profilaktika inspektori va uning jamoat tartibini saqlash bo'yicha yordamchisi yetib borgan. Lekin mast holdagi tartib buzar xodimlarning qonuniy talabiga bo'ysunmay, qo'lida bo'lgan bolta bilan profilaktika inspektoriga tan jarohati yetkazgan. Qizim bilan janjallashdim. Keyin chustkovga kelib, o'g'lanni xonasiga chaqirishdi, men bolta bilan qarshida qilib jarohat yetkazdim. Kechiringlar. Iltimos, mana endi ichmayman boshqa. Boshqalarga ham aytaman, ichmasin. Hozirda yuqoridagi holatlar yuzasidan Farg'ona va Qo'qon shahar prokuraturasi tomonidan gumonlanuvchilarga nisbatan jinoyat kodeksining 219-moddasi, ya'ni hokimiyat vakilligi yoki fuqaroviy burchini bajarayotgan shaxsga qarshilik ko'rsatish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, sud tomonidan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Ayni paytda har ikki fuqaro ham o'zlarining qilmishlaridan pushaymon bo'layotganliklari shubhasiz. Muhammad Siddiq Usmonov, Markaziy studiya uchun Farg'onadan.